Assalomu alaykum, Risolli brend kuzatuvchilari, bizga mana yangilik tapchkalardan, setkalardan keldi. Mana assortimentlari qancha kerak bo'lsa razmerlari bor. Xitoy mahsulotlari, Turkiya Xitoy mahsulotlari bilan. Eva Padosh narxlari ham hamyon bor, 100 ming so'm. Ikki xil rangi bor mana. Kiyorish kerak degan joylaridan mana. Yengilgina mana padoshlar. Kiysangiz bilasiz buni dedi. Mana oddiy pokaylardan ham olib qo'ydi, arzonchilardan. Narxlari 50 ming so'm. Ko'jalar mana qimmat emas, mana 100 ming so'm, achi kiyorish kerak degan joylari. 100 ming so'mga 90 ming so'm ekan. 90 ming 100 ming ekan ko'jalar. 90 mingga 100 ming. Mana Xitoy Nike'laridan ham keldi mana. Bular ham hamyon bor narxlarda. 65 ming so'mdan nima deyapti? Kiyorish deyapti. Xitoy mana. Bilgan biladi. Chuqur rassidga seri temni siniy qora. Mana yangi chiqqan modelimiz mana setkalardan ko'rsatamiz. Sherik degani. Bu Xitoy bilan O'zbekiston salnesni chiqargan va shu yumshoq Eva podushkalarda kiyorish kerak degan joylardan mana 5 xil rangi bor buni sherikda. Mana bunaqa ranglari hozir trenddagi ranglardan. Temni siniy endi eskidan trendda. Temni siniyga seri padosh, temni siniyga oq padoshlari bor. Yana bunaqa ikki xil qorasi bor buni. Bu yangilik. Makasima cheshkachalarimiz. Narxlari hamyon bor narxlarda. 90 ming so'mdan nima deyapti? Kelib olish kerak deyapti Risolli brendga. Kutamiz. Risolli brend kuzatuvchilari.